Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, hurmatli mijozlar. Jizzax avtodiagnostika kanali obunachilari. Ushbu video Chevrolet Gentra zavodskoy gaz komplektatsiyali mashinalarga bag'ishlanadi. Sababi hozirgi kunda dolzarb masalaga aylanib turgan narsa bu. Mijozlarimiz mashinasida buzilish bo'ladi, именно zavodskoy gaz komplektatsiyali mashinada. Ustalarga murojaat qilishadi mijozlar. Ustalar fikr bildirishadiki, og'ri bo'lmang, buni programmasi hech kimda yo'q, yoki bo'lmasam bunga diagnostika hali chiqmagan, kabel yo'q, yoki ehtiyot qismida yo'q deb murojaat qilishadi. Buni boshqa komplektatsiyali gazga o'tkazishingiz kerak degan fikrlarni berishadi. Yo'q, unaqa emas, o'zini to'g'irlash mumkin, o'zini kalibrovka qilish mumkin. Chiroyli cho'tki nastroyka qilish mumkin. Bu ishlarni bajarib beramiz, murojaat qilsanglar. Kabellari ham bor, xudo xolasa o'sha injektorini mana keyingi haftaga mo'ljallaganmiz. Bizga bitta mashina kerak bo'ladi, uni ham topamiz xudo xolasa. O'sha atkaz qilganda injektori sotuvda deyarli yo'q va juda qimmat turadi. O'sha narsani o'rniga o'rin xuddi shunaqa dinamika orqali yuradigan, demak ishlash производительности forsunkalarni, o'shanga to'g'ri keladigan forsunkani topib unga установка qilishimiz kerak bo'ladi. Keyingi haftaga shu ishni mo'ljallaganmiz. Bu ishni ham inshaalloh bitirib berishga harakat qilamiz. Mijozlarimiz qiynalib ehtiyot qism qidirib yoki u komplektatsiyani yechib, bu komplektatsiyada nima asosan ketadigan narsasi, injektor qolgan datchiklarni o'zini remont qilish imkoniyati bor. Navbatdagi avtomobilimiz bu ham Chevrolet Gentra zavodskoy komplektatsiya. U mashinaning dvigatelida ham nuqson bor edi. Dvigatelni ta'mirladi, kapitalni remont bo'ldi. Va undan tashqari mashina programmirovaniyaga kirib chiqqan. Именно zavodskoy gaz komplektatsiyali Gentra programmaga kirib chiqqandan keyin nuqsonlari boshlanadi. Programmaga kirmaganlarda ham nuqsonlar bor, uni ham to'g'irlab beramiz. Undan tashqari Gentrada Nexia R3 avtomobilimizda ham shunday holatlar yuzaga keladiki, ko'p, juda ko'p mijozlarimiz shu narsani so'rab kelishadi bizdan. O'stiraymiz qilib yurishi. Bu nima? Konditsionerda mashinani yurib kelib to'xtaganda, svetoforda to'xtaganda taxometr o'ynashni boshlaydi. Chiqadi, tushadi, оборот. O'sha narsani ham to'g'irlab beramiz. Bu qachon yuzaga keladi? Qachonki mashina programmaga kirib chiqqandan keyin yuzaga keladi. Agar zavodskoy nastroykada sizlar mashinaga tegilmagan, hech qanaqa zavodskoy nastroykada turgan bo'lsa, bu mashinada unaqa nuqsonlar yo'q. Gaz ustanovka bo'lsa ham unaqa nuqsonlar yo'q. Bu именно programmadan keyin shu holatga keladi. Benzinda yaxshi turishi mumkin, ayrim mashinada benzinda ham turmaydi. Lekin gazga o'tganda bu obязательно оборот o'ynashni boshlaydi. Asosan konditsioner включение bo'lganda. U nuqsonlarni ham bemalol bartaraf qilib beramiz, kesilib cho'tki qilib nastroykadan chiqazib beramiz. Bizda ish prinsipi shundayki, programmalarni, tayyor programmalarni olib ishlatmaymiz. Uni STPro redaktori orqali nastroyka qilib beramiz, kalibrovkalarni chiqazib beramiz. Har bitta mashinanikini alohida-alohida qilib tuzib beramiz. Endi bu narsa qanday? Endi haydovchilar ikki xil bo'ladi. Xavorik haydovchilar yoki xalerik haydovchilar. Ikki xil toifadagi haydovchilar bo'ladi. Ularni bir-biridan farqi, birinchi turdagi haydovchilar juda ham agressivni yurishadi yo'lda. Переживать qilib, nervishni qilib yurishadi. Polosalarni o'zgartirib yurishadi, har xil riski manevrlar qilishadi. Shunaqa haydovchilar uchun ular xohlagandek qilib, ularni eshitib ko'rib, mashinalarni haydashini ko'rib turib, xuddi o'sha haydovchining yurishiga mos qilib programmani tuzib berishimiz mumkin STPro redaktorimiz orqali. Demak, o'sha klientga, o'sha mijozimizga
qanaqa yurish kerak bo'lsa mashinani, agressiv bo'lsa agressiv yoki bo'lmasam spokoyno haydaydi deganlarga o'ziga moslab programmani yozib beramiz. Ikkinchi tur haydovchilarga ham xuddi shunaqa, demak, ular spokoyno haydashadi, hech qanaqa signallarga e'tibor berishmaydi. Hiç qanaqa qo'pol manevrlar qilishmaydi, spokoyno haydashadi. Ularga sakrab, tez-tez oborot oladigan agressivni programmalar yoqmaydi. Shuning uchun ularni o'ziga moslab turib, gaz pedaldagi bo'lgan chustitelnostlar, ugl opereniyaga qo'yiladigan o'sha zarjiganlar, ularni hammasini o'sha haydovchini haydash prinsipiga moslab programmalarni qilib beramiz. Mana kuni kecha Farg'ona viloyatidan kelib mijozimiz jentrani, zavodskoy gaz jentrani to'g'rilatib ketdilar. Ularni mashinalarida nuqson 2,500-3,000 obrot atrofida siltalash bor. Bir tiks gaz pedali ushlaganda yoki obrot beradigan payti mashina asabga tegadigan darajada silta beradi. Bu albatta yoqimsiz holat. O'sha narsani ham to'g'rilab Farg'ona viloyatidan tashrif buyurgan mijozimizni mashinalarini qilib berdik, xursand bo'lib ketdilar. Bemalol mana shu 4-chi pokoleniya gaz yoki 3-chi pokoleniya gaz ularni programmasi bo'yicha murojaat qilinglar, sizlar xohlagandek qilib chiqazib beramiz. Agar sizlar kutgan natija chiqmasa, biz unga pulni so'ramaymiz, xizmat haqqi olmaymiz. Kelinglar, ishimizga baho beringlar va o'sha o'zingizlar xohlagandek qilib programmalarni qildirib ketinglar. Albatta, xizmat haqqi ozgina emas, yaxshigina boshqa joylarga nisbatan qimmat yuradi. Chunki sizlar baribir o'sha pulni mayda ortiqcha rasvot qilib yuborasizlar. Chunki ishdan chiqmagan detallarga zaminaga ustiga yuboradi, uni almashtirasizlar. Bu pasipenni bitta qo'shilib ko'payib boradi, oxirida yana ustiga ham pul berasizlar. Lekin o'sha pulni bizga so'rasak bermaysizlar. O'shaning uchun juda ham qimmat emas, arzon ham emas. Narx qo'yib qo'yganmiz. Kelasizlar, programma qildirasizlar, yoqqandan keyin pulni berib ketaverasizlar. Demak, kuzatamiz. Keyingi avtomobilimiz zavodskoy gaz komplektatsiyali Gentra bo'ladi. Land Renzo zavodskoy ustanovka Chevrolet Gentra'da. Bu komplektatsiyada juda ko'p muammolar bor. Buni ko'pchilik ustalarimiz hal qilib berisha olmaydi. Chunki birinchidan buni tekshirishga oborudniya yo'q ko'pchilikda. Bundan tashqari nimamishu diagnostikasini yaxshi tushunishmasa kerak, ko'p joyda qilib berisha olishmaydi. Hozir bu mashinada ham ayrim muammolari bor. Mashina yurib kelib to'xtaganda o'chib qoladi yoki obrot o'ynaydi, tahometr ko'tariladi, tushadi. Hozir hali xuddi ishlab turibdi. Buni dvigatel qismida kamchilik bor edi, u tomonlarni hozir o'stiramiz qilib bo'ldik. Endi programmering tomoniga o'tamiz. 4-chi pokoleniyani nastroykasi hamda mashinani tortish dinamikalarini kalibrovka qilib beramiz. Xo'p, mijozimiz aytishlari bo'yicha konser ishlagan paytida shunaqa holat bor, hozir mana konser yoqamiz. Obrot e'tibor beramiz. Obrot o'ynashni boshladi. Ayrim paytlarda joyiga kelib qoladi, ayrim paytlarda o'ynaydi. Razvorotlarda, manevr qiladigan joylarda mashina o'chib qolish holatiga ham keladi. Shu narsani programma yo'li bilan hozir hal qilishga harakat qilamiz. Mashinani probegi 207 000 km yurgan ekan. 2 krugdan oshiqroq. Bizga farqi yo'q, qancha yurishdan qat'iy nazar mashinani idealni sostaniyada qilib beramiz. Dvigatel ishlashini, torch dinamikalarini. Hozir programmeringdan keyin test drive qilib tekshirib ko'ramiz, kuzatamiz tahometr ishlashini, qanaqa ishlardi. Videoni oxirigacha ko'ringlar, uzoqlashmanglar. Keyingi video test drive bo'ladi. Gentra zavodskoy gaz mexanika korobka edi mashinamiz. Programmani va obespecheniyalarni qilib oldik, kalibrovkalar qilindi hammasi. Mashina hozir 4-chi pokoleniya gazda ishlab turibdi. Konser o'chirilgan holat. Hozir konser включение beramiz. Tahometr kuzatamiz.
Az kense işlep durdu. Aborot bitti bir yerim. Bu varsa gen bu lada. Maşine çok kişileşti boşladı. Şimdi haydab teşir kurağınız. Tortun dinamikaları yani çok iyi buldum maşine. Lakin birinci ikinci kurs bir gülçeni bu günde. Faval siltalaş buladı. Centran hammasi da bor. Zavatskoy. Nuqson bu. O'shani ham olib tashaldi. Hozir konditsionerda yurib kelib to'xtab ko'ramiz. Tahometrga e'tibor beramiz. Razvorotga kiramiz. Polna ostanovka bo'ldi mashina. Ko'rgan bo'lsangiz, tahometr chotki joyda turibdi. Zavodskoy gaz komplektatsiyali jentralani deyarli hammasida mana shu nuqson bor. Buni jizzax hafta diagnostikaga murojaat qilsanglar, nastroykalarni qilib berishimiz mumkin. Shu zavod komplektatsiyali moshinani kalibrovkasini ko'pchilik ustalarimiz chiqazib berisha olishmaydi. Buni boshqa bir 4-chi avlod kompyuteriga yoki komplektatsiyasiga almashtirish maslahat berishadi. Bu narsani o'zi uchun qilish mumkin. Hozir injektorlarini ham ustida ishlashni boshladik. Boshqa bir injektor qo'yib berishimiz mumkin bo'ladi. Xudo xolasa uni keyingi haftadan bu tomonlarni yo'lga qo'yamiz. Kimda shunaqa muammolar bo'ladigan bo'lsa, Jizzax hafta diagnostikaga murojaat qilinglar. Telefon raqamlarimiz 91 bilan 207 50 61. Telefon qilsanglar, programma ishlarini hammasini qilib beramiz. Bundan tashqari, avtomat korobkalarning programmasi, ularning remonti yoki mashinaning dvigatel hamda yurish qismlarining remonti, konditsioner bo'yicha ta'mirlash, bu ishlarni ham sifatli bajarib beramiz. İctimai tarmoqlarda kuzatib boringlar. Agar video yoqqan bo'lsa, bitta like bosib qo'yasizlar. I podelitsiya knopkasi orqali imkon qadar videoni tarqatib yuboringlar. Ko'pchilik yurtdoshlarimiz shu muammodan qiynalib yurgan bo'lishi mumkin. Salomat bo'linglar.